Все рабочие на восточной трибуне, покиньте, пожалуйста, территорию стадиона. Dear customers, territory of the stadium. Ertaga kechki terma jamoamiz Bishkekka yetib keldi. Ertaga Jahonchampionat uchun tanlash ikkinchi tur bahsi Qirg'izistonga qarshi shu o'yin haqida gapirib o'tsangiz, qanchalik terma jamoamiz 5-sentyabr kungi o'yinni tiklanishga ulgurdi? Tayyorgarlik hali ketyapti. Assalomu alaykum. Avvalambor, jamoamiz ertangi uchrashuvga tayyor. Hamma o'ziga kelib oldi. Qirg'izistonda o'rganib oldik. Bu turnirda biz maksimal harakat qilyapmiz. Shunga ertaga nima deydi? Maksimalni даже 100% emas, 200% harakat qilamiz deb va'da bera olaman. Xudo xolasa i g'alaba qozonamiz degan umiddaman. Yagona xos hamma qiynayotgan savol, o'zingiz ham maydonga tushib ko'rdinglar, maydonning holati qanaqa ekan, futbolni desa bo'ladimi? Men albatta suniy bo'lishiga qaramasdan endi harakat qilamiz endi qo'ldan kelguncha qiyin bo'lishiga qaramasdan. Давай, мы ребята, да.